نو من مخلص لان تبریک لیم من بگن عادش کره اولو چون وین بوده این خار وین اولو چون وین نمیزه ولی کن خساب خساب اولو چون منم چه آخر دغلا بانه و سرپ مزگ آخرش مخلص لان چون جدیم یا قم لبوده من اولان تبریک لیم من بس اساسی وظیفه ام بس کی اینگی باس که چکشیده منو دلادک کوبک چراش اولار خار دویم بتو وین بارات بگنده من آخر نتیجه لب بترد من اوز لریم بگم باشکه وین نم گواه خوب بسله وشون بعضه فقط بزدم از باشکه جاله دیم کوبو چراش ولاد بنا خشوت لق صبلا بود ترال لکن بز شانگان خالد ما دند بگن حرکت خلدیک بز بربر غلبه وشون یکی لگه شان ابترودیک ای از ریجام از باریده غلبه قزانش منگا یرشتیک دوران آرلده که خرط لردن خوشم بسیز بز تورسه یعنی ایک کشن ریجا خیگانیدیک لیکن آخر گه کلیب وشه برکن قاگنده bu amalga oshmay qoldi. Buni bir nechta sabablari bor. Buni endi oshkora qilish shart emas, chunki albatta biz o'zimizda yaxshi jamoa bor edi. Men o'ylaymanki, Jaga bilan Andrey bizni jamoamizga kerakli joyda yordam beradi. Javohir Siddiqov tarkibda ko'rinmayapti. Javohir hozirgina jarohatini tiklayapti. Men o'ylaymanki, keyingi turlardan mashg'ulotga qaytib qatnashadi. Bundan tashqari Husniddinni ham jarohati bor edi, o'sha uchun ularni o'yinga jalb qilmayapmiz. Bu yilgi mana kubok o'yinlarida mana navbatdagi bosqichga chiqqan jamoalar ham tamomila boshqacha, hatto mana Pro Liga klubi ham paydo bo'ldi. O'tgan yilgi kubok bahslaridan bu yilgi kubok bahslarini farqini nimada ko'ryapsiz? Hozir aytib o'tdim, o'sha kubok bahslarida bitta o'yindan iborat bo'lganda kutilmagan natijalar bo'lib turadi. Buni mana bugun ham amalda ko'rdik. Buxoro jamoasi ham bizga yaxshi qarshilik ko'rsatdi. O'sha birinchi to'pda o'tkazganimizdan keyin jamoa juda ham jips bo'lib, yaxshi himoyalandi. Qarshi hujumlarni ko'zlab o'ynadi. O'sha uchun bozgina qiynaldik. Lekin ishonch bor edi bugungi g'alabaga. Men o'ylaymanki, kerakli paytda biz gol urardik. Buni amalga oshirdik. Ikkita savolim bor edi. Birinchi savolim, o'tgan yil juda kam gol qo'yildi. Nasab juda himoyada, juda aqlli tartibli o'ynardi. Yil anchagina gol o'tkazib yuborildi. Buni sabablari nima dedingiz? Keyin ikkinchi savolim, bugungacha nasab 25 ta gol urganmiz, 13 tasi bosh bilan urilgan. Nimaga buni qanday izohlaysiz? Keling, ikkinchi savolingizdan boshlaylik. O'zlaring guvohi bo'lyapsizlar. Ko'p jamoalar biz bilan o'ynaganda zipslashib himoyalanadi. O'sha uchun ikkinchi qavatda yaxshi o'ynashimiz kerak. Bu standart bo'ladi yoki qanotdan oshirishlar bo'ladi. Hozir men sizlarga sirni ochib qo'yyapman-ku, lekin ertaga bu sirlarimizni o'zgartirishimiz ham kerak bo'ladi. O'sha uchun qanotlardan ko'p ishlaymiz, standartlarga ko'p e'tibor qaratamiz. O'tgan yilgiga albatta kam o'tkazganimiz bu o'sha himoyada tartibliroq o'ynaganimizdir. Albatta, lekin bu yilgi yillarimizda ko'proq o'zimiz xato qilyapmiz va standart vaziyatlarda e'tiborsizlik qilyapmiz. Buni qanchalik uqtirmaylik, baribir bu amalga oshyapti.